Dasturimiz davom etadi. Poytaxt mahallalarida du-du gap yangi formatdagi loyiha start olgan. Bugungi islohotlar suratida o'ziga xos ijro mexanizmiga aylangan mahalla tuzilmasi yana e'tiborda. Unda eng e'zozlangani inson qadri. Gap shundaki, noyabr-dekabr oylarida ma'naviy ma'rifiy uchrashuvlar va konsert dasturlari o'tkaziladi. Loyiha nomi ham mahallada du-du gap. Tadbirlar bosqichma-bosqich Toshkentning barcha mahallalarini qamrab oladi. Dastlabki qaynoq uchrashuvlar mahallalar aholisini yana bir bor didorlashtirdi. Kunlar, oylar, yillar o'taveradi. Turmush tashvishlari bilan bo'lib, gohida qo'shnilarimizni, bir ko'cha naridagi do'st-birodarlarimizni ko'rib, dildan suhbat qurishga vaqt topa olmaymiz. Zamonni zayli deb o'zimizni ovutamiz. Bu hammaga tanish manzara. Mahallada du-du gap loyihasi aynan mana shu jarayonlarga yangi nafas olib kirmoqda. Joylardagi mahallalarda tashkil qilinayotgan madaniy ma'rifiy tadbirlarda aholi nafaqat ko'ngilochar tomoshalarni miriqib ko'rishmoqda, balki dildan suhbat qurishyapti. Poytaxtimizning Sergeli tumanidagi 277 maktabda o'tkazilgan o'ziga xos shodiyonada ham xuddi mana shu manzarani ko'rish mumkin. Boshladik. Bu prezidentimizning tashabbusi bilan hammani kayfiyati a'lo darajada, hamma xursand. Haqiqatdan ham mahallada du-du gap bo'yapti. Juda ham xursandmiz, aholi ham xursand. Bu tashabbuslar uchun katta rahmat aytaman prezidentimizga. Insonlar uchun qilayotgan, inson qadri uchun bo'yotgan hamma ishlar uchun katta rahmat. Kuy yallalar avjiga chiqdi. Sho'x musiqa sadolari barchani raqsga chorladi. Ko'rinib turibdiki, odamlar bunday tadbirlarni chin dildan sog'ingan. Sog' omonmisizlar? Uzoq yili tug'ilgan nevarangiz ancha katta bo'lib qolibdi. Sizning o'g'lingiz institutni tamomlabdimi? Biz mahalladagi ayollar birgalikda tikuvchilik sexini ochdik. Men esa o'smir qizlarga hunar o'rgatmoqdaman. Xullas, tadbirga kelganlarning ana shunday suhbatlarga guvoh bo'lasiz. Shuni aytsa kerak-da, didor shirin deb. Juda ham xursandman. O'zi anchadan buyon bunaqa konsertlarni ko'rmayotgandik, tomoshalar bo'lmayotgandik. Mahallamiz ham obod bo'ldi. Har tomonlama yaxshi. Bugun endi ham mehnatdan keyin dam olish yana ham chiroyli bo'lar ekan. Mazza qilamiz. Juda ham ruhiyatimizni ko'tarib yuborishdi. Rahmat konsertga. Ayniqsa mana teatr dem odamlar ruhini ko'taradigan darajada odamlar xursand, biz ham xursand bo'ldik. Sahnada musiqiy chiqishlar bilan birga teatrlashgan kompozitsiyalar ham namoyish qilindi. Unda O'zbekiston davlat yosh tomoshabinlar teatrining ijodiy jamoasi xalqimizga tanish bo'lgan sevimli spektakllar bilan barchaga birdek kayfiyat ulashishdi. Tadbirlar juda a'lo darajada o'tmoqda. Mana azaldan mahallalarda san'atkorlarning kelishi, shoirlarning kelishi, sportchilarning kelishi har doim bo'lgan. Mana bu mahallaga ham biz mana yaxshi kayfiyat ulashish maqsadida tomoshamizni olib keldik. Yoqdi, mazza qilib tadbirni o'tkazib yuribmiz. O'z mahallada du-du gap degan gapi o'zi qiziq, gap ochiq. Bir savol tug'iladi, nega mahalladagi har xil joylardagi hamyurtlarimiz bilan, xalq bilan umuman san'atkorlarning birga uchrashishi bu nima foyda beradi degan bir savol tug'iladi. Birinchisi, albatta bu yashovchilar, ya'ni mana shu xalqi kayfiyati ko'tariladi, hayotga bo'lgan muhabbat kuchayadi va ishiga bo'lgan layoqat kuchayadi. Va eng qizig'i xalqi orasidan oladi-da bir san'atkorlar hamma oladigan narsasini va yana xalqqa o'zini bir muqovasini o'rab, chiroyli qilib o'rab bergandan keyin xalq uni eshitib yana ham xursand bo'ladi, kayfiyat ko'tariladi. Bugungi tadbirdan biz juda ham a'lo bir kayfiyat oldik. O'ylaymizki, xalqimizga ham shunaqa kayfiyatni bera oldik. Mana shunaqa tadbirlar ko'payaversin. Ayniqsa kuldirganlari juda ham yoqdi. Rasa ham zo'r yoqdi. Rahmat. Juda ham zo'r bo'ldi. Navbatdagi manzilimiz Sergeli tumanidagi Madaniyat mahallasi bo'ldi. Ko'ngil ko'ngildan suv ichar deganlaridek, poytaxtimizda o'tayotgan mahallada du-du gap madaniy ma'rifiy tadbiri mahalla ahli o'rtasida birdamlik, hamjihatlikni yanada mustahkamlamoqda. Bunga mana bu ko'rinishlar yaqqol misol bo'la oladi. Prezidentimiz minbarda turib butun yurtga, butun mahalla to'g'risida butun O'zbekistonga baralla mana shu zo'r bitta gapni gapirdilar. Inson qadri degan gapni qayerdan boshlashimizni gapiryapti. Mahallalardan boshlaymiz deyapti. Mahalladagi holatni o'zgartiramiz tuman. O'sha yerda yosh kattalar bor, duo qilsin. O'rta yoshlilar bor,
yelkamizga ketursin. Yoshlar bor, bizning fikrimizga qo'shilsin. Orqada o'tirgan bir ayol aytayapti, yosh katta. Mani tushimga ham kirmagan bu holat deyapti. Men hosillarni bepul dedi, gazetada ko'ryapman dedi. Mahallaning kayfiyati juda ham baland. Mana qarang qanchalik bir baland bir ruhiyat baland. İnsanların kayfiyatı baland. Xalqimiz san'atsevar, tadbirda sirk ustalari, yosh ijodkorlar, elimiz ardog'idagi san'atkorlarning ishtirok etishi, ular ko'rsatgan tomoshalar nafaqat bolajonlarni, balki mahallaning nuroniylariga ham xush kayfiyat ulashdi. Shoh qo'shiqlar, chiroyli raqslarga ulandi.